Yaqinlarim, yaqinlarim, ko'pchiliginglar noturar joy, skladga joy qidirib yurolmadinglar. Ibn Sino, ana Stroy Market Ibn Sino katta ko'chadan 400 metr kirganda qaranglar qanaqa joylar. 15 sotik joy, 900 kvadrat metr закрытый помещения si, 16 ta xona, bir 5 ta санузел xona, угловой ga tushgan. Amyodan ham yo'l bor. Orqa taraflarida katta anhor, suv bor. Ko'p ko'p sharoitlari bor ekan, hujjatlari hammasi joyida. Bu yoqda 8 ta xona tayyor, o'zlari yashab turgan joy ekan. Orqasida ham 8 ta xona. Bu yoqda mana 900 kvadrat metr закрытый помещения si bor, sklad. Bularda оптом taxtalar bilan ekan. Nobodo taxtalarni har xili bor ekan. Kerak bo'lsa ham egasi taxta bilan shug'ullanar ekanlar. Pastda egalarining nomeri, доставка lar ham bor. Joylarimiz zo'r, lokatsiya. Yuring, operator. Bu yoqda 8 ta xonasi bor, bir 3 ta санузел xona. Ozgina ko'rsatib beramiz. O'zlari shu yerda yashar ekanlar. Sharoit zo'r. Hamma sharoitlarni did bilan pishgan g'ishtlar bilan qurilgan katta katta mana bunaqa xonalari bor. 6 ta xonasi bor. Bir ikkitasini ko'rsatamiz. Qolganini kelsanglar yer hisobida berib yuboryaptilar, yaqinlarim. Shu rayonda kelasizlar, surishtirasizlar. Siz nech puldan bir sotik yer topsangiz, kamida 4 ming, 5 mingdan sotigini o'tib beraman. Har bir sotigidan deyaptilar. 15 sotik bu yoqda ham xonamiz. Orqalarida katta anhorlari bor. Va arashan qo'ylargacha bor. Hozir ko'rsataman, oxirigacha ko'ring. Ani 250 ming, 300 ming dollar deyotgan qo'ylardan bor ekan. 1000 dollar ekan o'zi. Aldashar ekan ko'pchilik bor, arashan parashan deb. Yuringlar, hozir ko'rsatamiz. Ketdik, operator. Bu qayerda ekan desanglar, Toshkent. Shundoq Ibn Sino Stroy bozori yo'lni bu yoq beti, Toshkent rayoni. 9 sotik joy, 900 kvadrat metr, mana закрытый, hujjatlari hammasi joy joyida. Сварка ishlari kerak bo'lsa ham, сварщик kerak bo'lsa ham mana shu nomerga aloqaga chiqinglar. Zo'r, вообще супер сварщик ekan. Ani ikkita trubani otib yuborsanglar, ani havoni o'zida сварка qilib tashlaydigan masterlar ekan. Mana bunaqa taxtalar kerakmi? Har xili bor. Оптом yana haqiqatdan arzon ekan. Pastda mana egalari nomeri, 50 ga deysizmi, 40 ga deysizmi, 30 ga deysizmi, половой deysizmi, стропила mi, reykami, hammasi bor ekan. Zo'r joy. Orqasida yana 8 ta xona, отдельно darvoza. Qaranglar mana. Ana yerda yonida orqasida darvoza. Bu yoqda калитка, operator tushib ketmang. Bu yoqda общий mana oshxonalari. Общий bu yoqda ham 8 ta xonasi bor. E'tibor beringlar. Yer hisobida berib yuboryaptilar. U yoqda darvoza, bu yoqda санузел xonalar. Bu yog'ida orqasida ham mana bunaqa joylari bor. Kelingchi, operator. Kelish kerak, egasi bilan gaplashish kerak. Narxi, ko'targan narxiga berib yuboraman. Kelishsin faqat deyaptilar. Mana qaranglar, pastda suv, hamma hujjatlari joy joyida joy. Sklad qilasizmi, olib bu yerda kottejlar qurib yuborasizmi, xohlaganingizni qilaverasiz. Tepada bizani nomerlar, nobodo sizda ham shunaqa joylar bo'lsa, реально o'rtakash dallolsiz, maklersiz, unga bunga foiz bermasdan arzimagan pulga oxirigacha sotib beruvchilar kerak bo'lsa, O'zbegim uylari xizmatinglarda. Baxtiyorbek Soliyev bo'laman. Joy yoqqan bo'lsa, joyi размер i 17 metrga 90 metr ekan. 15 u 40, общий hujjatda 15 u 40. Pastda egasini nomeri, layklarni bosib, Toshkent shaharidan sklad, помещение, shunaqa joylar qidirayotganlarga videolarni tarqatib qo'yinglar. Layklarni bosib qo'yarsiz, ketdik, operator.